jannatni daraxti shunaqa katta daraxtlarki otliq chopar odam e, yuz yil deyapti yuz yil uni tagida chopib soyasini kesib o'ta olmaydi endi savol tug'iladiki jannatda o'zi quyosh yo'q bo'lsa soya nega kerak yoki mana hurlarni sifatida haligi alloh taolo oyatda aytgandek ularni ya'ni hadisda aytilgan oyatda emas hadisda yuro min sabina yetmishta kiyimini ustidan oyog'ini iligi ko'rinib turadi degan shaffof bir mavjudot bismillahir rohmanir rohim rusuli etiqodi ahli sunna va jamoa kitobidan jannat va jahannam hozir mavjud va yaratib qo'yilgan ekanligi haqidagi oyat hadislarda o'qiyotgandik إذا كانت حادثة أختي جامزة الله أعلم وحديث أبو هريرة رضي الله عنه قال كلا صلى الله عليه وسلم قال «أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ومصداق ذلك في كتاب الله فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون» أبو هريرة رضي الله عنه هدى إتلر إن كان صلى الله عليه وسلم قال «أعددت لعبادي alloh taolo aytganki men solih bandalarimga ko'z ko'rmagan quloq eshitmagan ne'matlarni tayyorlab qo'ydim va biror basharni qalbiga hayoliga kelmagan ne'matlarni tayyorlab qo'ydim demak buning tasdig'i ollohning kitobida ham bor alloh taolo oyatda aytib qo'yibdiki biror nafs ularga maxfiy qilib qo'yilgan ko'z quvonchlarini bilmas ularga qilgan amallariga mukofot qilib olloh mana mo'minlarni qilgan amallariga mukofot qilib shunday maxfiy bir nozu ne'matlar lazzatlarni berkitib qo'yibdiki biror nafs uni bilmaydi ya'ni hayoliga ham sig'dirolmaydi uni nimaligini aqliga sig'dir olmaydi demak hozir oyatni bizga tegishlik o'rni ularga maxfiy qilib qo'yilinibdi deyapti demak o'zi turibdi o'zi bizni ko'zimizga maxfiy xolos hozir mavjud o'shanaqangi diyor ko'z ko'rmagan quloq eshitmagan bashariyat xayoliga kelmagan nozi ne'mat hozir turibdi lekin bizga maxfiy qilib qo'yilgan imom buxoriy muslimdan kelgan rivoyat bu keyingi hadis ikki ming ikki yuz qirq sakkizinchi hadis anas roziyallohu anhudan keladi oyatning tafsirida vazilli mamdud jannat sifatida uzun soyalar bor jannatda deganda hadisda keladiki jannatda bir daraxt bor otliq odam uning soyasida ming yil yurib ham kesib o'tolmaydi uzun soyalar degani shu jannatni yani daraxti shunaqa katta daraxtlarki otliq chopar odam e, yuz yil deyapti de. yuz yil uni tagida chopib soyasini kesib o'tolmaydi endi savol tug'iladiki jannatda o'zi quyosh yo'q bo'lsa soya nega kerak jannatda o'zi quyosh yo'qku issiq yo'qku jannatda o'zi unda hech issiqni ham zamhari er, sovuqni ham topmaydilar degan alloh taolo soya nima kerak o'zi endi bu haligi qo'shimcha orom bu ya'ni baribir masalan issiq bo'lmagan taqdirda ham jazira bo'lmagan taqdirda ham bir gashti borku o'zinday daraxt tagida yotishlikni soyasini qo'shimcha orom lazzat bu ya'ni qo'shimcha bir lazzat xolos nuru bu narsa jannat ollohni nuri bilan nurlangan turadi jannatda kechqurun bo'lmaydi uxlash yo'qda chunki chunki uyqu lazzatni qirqadi va uyg'ongandan keyin holsizlikni paydo qiladi bo'zarib turadiyu uyqudan turganda odam unaqangi narsa yo'q jannatda chunki o'zi uyqu charchoqdan chiqadi jannatda charchoq yo'q va uxlaganda vaqt o'tib ketib qoladi lazzatsiz a jannatda esa unqani bo'lmaydi lazzatsiz vaqt o'tishi faqat lazzat bilan o'tishi kerak ana shu uchun unda charchoq ham yo'q uyqu ham yo'q shuning uchun unda tun ham yo'q tun yo'q doim kunduzi ollohni nuri bilan yorishib turadi jannat keyngi isnot ikki mng ikk yz ellik birinchi hadis payg'ambarialayhivaslan keladi aytdilar jannatga kirdim qarasam unda bir daryoni ko'rdim daryoning ikki chekkasida haffata er ikki irmoqda xiyamu uh, lulu degani durdan bo'lgan chodirlar bor ekan ya'ni dur ichi kavoy chodir latta chodir emas durdan bo'lgan chodirlar suvning tagigadegan haligi suvni loyqasi tagidagi o'shanga qo'limni soldim daryoni loyi nimadan ekan qarasam u miski azifar ekan miski azfar eng qimmat misk miski azfar daryoni tagida balchiq emas misk daryoni tagi men aytdim ey jibril bu nima desam aytdiki bu olloh sizga bergan robbingiz sizga bergan kavsar dedi kavr degani jannatdagi kavsar daryosi qiyomatdagi mahshardagi havuzga ana shu daryodan quyilib turadi endi bu yerda bir narsani aytib ketaylik ilmiy narsa bu masalan biz buni mo'minlar shu paytgacha iymoniy tushunib kelganmiz qabul qilib taslim bo'lib kelganmiz ha jannatda shunaqa tilladan qasr desa ha tilladan qasr bo'libdi nima kumushdan olmosdan durdon qasr desa durdon qasr bo'libdi nima ashunaqangi haligi dunyoda noyob materiallar borku moddalar o'shalardan qasr desa va o'shalardan mana bino desa iymon bizni mo'minlarni shunga qanoatlantiradi lekin bu narsaga ba'zilar tushunmasa qanday qilib shunday qimmatbaho narsalardan bo'ladi desa bugungi kunda ilm fan isbotlayapti mana quyoshga eng yaqin sayyora merkuriyda isbotlanyapti o'sha quyoshga <laughs> yaqinlik harorat kuchliligi uchun va o'sha quyosh gravitatsiyasi tortish kuchi unda juda kattaligi uchun o'sha tortish kuchi bu sayyorada va yuqori harorat u sayyorada oltinni shu darajada ko'p paydo qilganki yerdagi temirdan ko'ra merkuriyda tilla ko'p quyoshga eng yaqin sayyorada yerdagi temirdan ko'ra u yerda tilla ko'p nega chunki o'sha uşa... issiqlik o'sha harorat o'sha tortish kuchi o'sha yerda tillani shunaqa paydo qilib qo'ygan ha endi bizdagi hayot hayotimizda mavjud bo'lib turgan ilmiy narsa bu dunyo hayotida mana isbotlanyapti bir sayyora borki bizdan sal narida unda temirdan ko'ra tilla ko'p endi jannat degan bir diyor bor u yerda u mutlaqo boshqa dunyo u olam qanaqa bu narsa ya'ni ajablaniladi hech qanday ajablanarlik narsa emas shuning uchun ha yoki <laughs> mana hurlarni sifatida haligi alloh taolo oyatda aytgandek ularni ya'ni hadisda aytilgan oyatda emas hadisdayetmishta kiyimini ustidan oyog'ini <laughs> iligi ko'rinib turadi degan shunaqangi shaffof bir <laughs> mavjudot shunaqangi shaffof bir <laughs> mavjudot qanaqa bunaqa odam bo'ladi bunday bir shilik qurtga o'xshab yotadimi endi u unday teggin sarigi odam Ha, bu endi bugungi kunda mana haligi dengizni qa'rida videoga olib şey chiqishyaptiyu maxluqotlarni unday qo'lingizga olsangiz hech narsa ko'rinmay qoladi baliq u na ichagi bor uni na yuragi bor hech narsa ko'rinmaydi selafandek bo'lib turibdi qayerda uni a'zosi u tushunmaysiz uni qayerda uni bir miyasi uni og'zi qayerda uni ko'zi qayerda uni hech narsasi ko'rinmaydi shaffof bir selafandek narsa baliq qo'lingizga olsangiz hech narsa ko'rinmay qoladi